New Balance'dan 1906 modeli, uchta rangini обзор ini qo'yib beramiz bitta videoda. Anchadan beri buni обзор ini olmayotgandik. Ko'rishingiz mumkin. Kul rangi. Bitta kordura bilan chiqqan New Balance billa. Ham joylari setkali emas, kordurani materialda chiqqan. Shamol o'tkazmaydi. Kuzda, o'sha qish, bahor, qishki qilib ham kiysa bo'ladi. Kuz, bahorga bemalol kiyasizlar buni. Размер lari 36 dan 40 gacha. Xo'p, ikkinchi rangi светлый xohlaganligi, hozirgi eng трендовый kumush rang. Kumush rang rosa trendda turibdi. Hamma narsada yaxshi ketyapti. Mana bu joylari hammasi гелевый, bilasizlar, подошва ni. Alohida alohida yumshoq подошва da tomoniga gel qo'yiladi. Mana bu plastmassa emas. Haqiqiy gel qilingan. Qop-qora rangi. Bunda ham gel. Hammasini размер i 36 dan 40 gacha, narxlari 500 mingdan, bemalol xarid qilishingiz mumkin. Доставка butun O'zbekiston bo'ylab, aloqaga chiqaverasizlar.